Bu Ozodlik radiosi. Assalomu alaykum. Dasturimizda Jizzaxda gaz so'rab ko'cha to'sgan piketchi ayollarni militsiya so'roqqa tutmoqda. O'rgatgan odamlarni ham ko'rsatmoqchi degan hozir. Prezident Mirziyoyev O'zbekistonda yashayotgan 179 nafar fuqaroligi yo'q shaxsga pasport berish haqida farmon imzoladi. Rahmat aka, quvonchlarimiz cheksiz bo'ldi endi bu. Endi oila a'zolarim esa zo'r bo'ladi aka endi hozir. Gulnora Karimova uydagi tintuvga boshchilik qilgan general Muidjon Tohiriy bojxonaga rahbar bo'ldi. Shuningdek, mintaqa va xalqaro hayot yangiliklari Ozodlikda. Ozodlikda xabarlar. Assalomu alaykum, xabarlar bilan men Mehribon. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev 20-dekabr kuni O'zbekiston Respublikasi fuqaroligiga qabul qilish to'g'risidagi farmonni imzoladi. Farmonda O'zbekistonda yashayotgan 179 kishiga fuqarolik berilgani qayd etilgan. Uzoq yillardan beri matbuotda ilk bor e'lon qilinayotgan yangi vatandoshlar ro'yxatida O'zbekistonning mintaqadagi qo'shnilari bo'lgan Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston va Turkmaniston kabi mamlakatlar vatandoshlarini uchratish mumkin. Ro'yxatdagi kishilarning aksariyatini esa O'zbekiston hududida tug'ilgan, biroq fuqarolik to'g'risidagi qonun kuchga kirgan paytda turli sabablarga ko'ra boshqa mamlakatlar hududida bo'lgan shaxslar tashkil etadi. Tarixiy bo'ldi. 2 yil borib xatlab minaki, 5 yildan 9 buni cho'zib bering. Prezident farmonida bu kishilar O'zbekiston Konstitutsiyasining 93-chi moddasi, 22-chi bandi hamda O'zbekiston Respublikasi fuqaroligi to'g'risidagi qonunning 17-chi va 30-chi moddalari asosida vatandoshlikka qabul qilingani ta'kidlangan. 21 dekabr kuni tongi soat 4:45 da Toshkent Moskva yo'nalishida uchgan samolyot 1 soatdan so'ng yana Toshkent aeroportiga qayta qo'ndirildi. Gazeta o'z ma'lumotiga ko'ra, Aeroflot kompaniyasiga qarashli Su-1871 reysidagi samolyotning qaytarilishiga texnik nosozlik sabab bo'lgan. Bu so'nggi 10 kun ichida samolyotlar nosozligi bilan bog'liq ikkinchi holatdir. 12 dekabr kuni ham Toshkentdan uchgan samolyot texnik nosozlik bois aeroportga qaytarilgan edi. Seulda O'zbekiston bosh vaziri o'rinbosari Rustam Azimov Janubiy Koreya moliya vaziri Yu Il Ho bilan uchrashdi. Yonhap axborot agentligi xabariga ko'ra, uchrashuvda iqtisodiy hamkorlikni kengaytirish, jumladan energetika, xomashyo sohasida aloqalarni kuchaytirishga kelishib olingan. Rustam Azimov Toshkent aeroportining yangi terminali qurilishi masalasini ham ko'targan va Koreya tomoni terminal qurilishini moliyaviy quvvatlashga va'da bergan. Rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, o'tgan yili O'zbekiston Janubiy Koreya o'rtasidagi savdo hajmi 1.3 milliard AQSh dollarini tashkil etgan. Jizzax akkumulyator zavodining bosh direktori Qudratilla Rafiqov O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi raisi etib saylandi. Federatsiyadan olingan ma'lumotga ko'ra, Rafiqov raislikka saylangan yig'ilishda O'zbekiston bosh vaziri Abdulla Oripov bilan prezidentning davlat maslahatchisi Davron Nazar Muhammedov ishtirok etgan. Federatsiyani 6 yil boshqargan Tanzila Narbayeva O'zbekiston bosh vazirining o'rinbosarligiga ko'tarilgan. Xalqaro xabarlar. Tyurix politsiyasi ma'lumotiga ko'ra, masjidda ibodat qilayotganlarga qarata o't ochgan shaxs Shvetsariya vatandoshi bo'lgan va uning islomiylar bilan aloqasi bo'lmagan. Shvetsariyalik tartib posbonlari hujumchi o'lik holda topilganini ma'lum qilganlar. Aftidan u o'zini o'ldirgan. Hujumchi 18 dekabr kuni amalga oshirilgan qotillikda ham gumonlanmoqda. 19 dekabr kuni islom markaziga qilingan hujum oqibatida 3 kishi yaralangandi. Gumonlanuvchi hodisa joyidan qochib ketgan, keng ko'lamda olib borilgan maxsus amaliyot natijasida uning jasadi topilgan. Masjidda yaralanganlar hozirda kasalxonada davolanmoqda. Rossiya tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrov o'z mamlakati Eron va Turkiya Suriyada sulhga erishish hamda hukumat kuchlari va isyonchilar o'rtasida har qanday kelishuvga kafolatchi bo'lish uchun o'zaro urushayotgan tomonlar bilan hamkorlik qilishga kelishib olganliklarini bildirdi. Uch mamlakat tashqi ishlar vazirlarining 20 dekabr kuni Moskvada o'tkazilgan muzokaralardan keyin chiqish qilgan Lavrov vazirlar otashkesim tartibi, insonparvarlik yordami olish kerak va tinch aholi vakillarining Suriya hududida bemalol harakatlanish imkoniyatlarini kengaytirish ahamiyati borasida yakdil ekanliklarini aytdi. Lavrov uch mamlakat Suriyadagi ustuvor vazifa prezident Bashar Asadni hokimiyatdan chetlatish emas, balki terrorchilikka qarshi kurash bo'lib hisoblanishi haqida kelishib olganlarini qo'shimcha qildi. Sergey Lavrov Mevlut Chavusho'g'li va Muhammad Javod Zarifning Moskvadagi uchrashuvidan bir kun avval Anqarada Turkiyaning Rossiyadagi elchisi Andrey Karlov otib o'ldirilganda Rossiya va Turkiya rasmiylari bu jinoyatni muzokaralar borbod bo'lish uchun amalga oshirilgan harakat o'laroq baholaganlar. Xabarlar bilan tanishdingiz. Boshqa yangiliklar uchun saytimizga kiring ozodlik.mobi. Kunning muhim voqeasi.
O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev o'zbekistonlik vatansizlarga fuqarolik berishni boshladi. Bu haqdagi tafsilotlar bilan men Sadriddin Ashur. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev 20 dekabr kuni O'zbekiston Respublikasi fuqaroligiga qabul qilish to'g'risidagi farmonni imzoladi. Farmonda O'zbekistonda yashayotgan 179 kishiga fuqarolik berilgani qayd etilgan. Ozodlik radiosi ulardan biri bilan suhbatlashdi. Prezident e'lon qilgan farmonda Qoraqalpog'istonning Amudaryo tumanida tug'ilgan 43 yashar Muzaffar Aymanovning familiyasi bor. 1996-yilda Muzaffarga fuqaroligi yo'q shaxs guvohnomasi berilgan edi. 91-yil meni uchotga qo'yma Ermega jo'natib olganda ular bir oy ichida. Ukrainada xizmat qildim men. 92-yil qaytib keldim. 93-yil ham chet meni voyakamatda pasport turib men uchotga qo'ymaganda doim ro'yxatga olmaganman. 96-yilmi fuqarochilik yo'q berdi menga. Odamlar bo'lsa saylovlarga qatnasha olmasam, ana nimaga borsak endi bir ishni izlash degan bir fuqarolarimiz yo'q-ku, sizga to'g'ri kelmaydi bu ish, sizni ishga qabul qila olmaymiz degan yillardan bo'lgan vaqtimda. Rahmat, agar quvonchlarimiz cheksiz bo'ldi endi bu, deydi Muzaffar. Muzaffar Aymanov singari o'z vatanida fuqaroligi yo'q shaxs bo'lib yurganlar norasmiy ma'lumotlarga ko'ra bir necha 10,000 kishini tashkil etadi. Farmonda bu kishilar O'zbekiston Konstitutsiyasining 93 moddasi 22 bandi hamda O'zbekiston Respublikasi fuqaroligi to'g'risidagi qonunning 17 va 30 moddalari asosida vatandoshlikka qabul qilinganligi ta'kidlangan. O'zbekiston viloyatlaridan biridagi xorijga chiqish, kirish va fuqarolikni rasmiylashtirish boshqarmasi boshlig'i vatandoshlik olish uchun ancha hujjat to'plash kerakligini aytdi. Aslida amal qilayotgan qonunlar bo'yicha 5 yilda vatandoshlik masalasi hal qilinishi, ya'ni berilishi yoki rad qilinishi lozim, lekin o'tgan 24 yil davomida O'zbekistonda tug'ilgan, lekin ish yoki taqdir taqozosi bilan qo'shni davlatlarga borib qolgan vatandoshlar o'z vatanlarida fuqaroligi yo'q shaxs guvohnomasi bilan yashashga majbur bo'ldilar. Bugun salgina umid paydo bo'ldi, deydi mulozim. Uning fikricha, bu umid sarobga ham aylanishi mumkin. Ayni paytda O'zbekistonda yashayotgan 10 minglab fuqaroligi yo'q shaxslarga fuqarolik to'g'risidagi qonunning 17 moddasi yana qiyinchilik tug'diradi. Bu moddaga ko'ra, vatandoshlik olmoqchi bo'lgan odam qonuniy tirikchilik manbasini ko'rsatishi, ya'ni ishlayotgani, qancha maosh olayotgani haqida spravkalarni taqdim qilishi kerak. Ana shu yerda muammo paydo bo'ladi, chunki vatandoshligi yo'q shaxslarning aksariyati qonuniy tirikchilik manbasiga ega emas, chunki ularni ko'p joylarda ishga ham olishmaydi. Ular mardikorlik, ustachilik yoki dehqonchilik qilib kun ko'radilar. Endi ularning taqdiri qanday bo'ladi, bunisi noma'lum, deydi mulozim. Dolzarb mavzu. Gaz so'rab ko'cha to'sgan piketchi ayollarni militsiya so'roq qilmoqda. Mavzuni muxbiringiz Abdulla Iskandar o'rgandi. Jizzax viloyatining G'allaorol tumanidagi Toshkent-Termiz avtomagistralini 24 noyabr kuni gaz va elektr yo'qligiga norozilik sifatida to'sgan ayollar shu kunlarda militsiyaga chaqirtirilib, tushuntirish xatlari yozdirilmoqda. Jizzax viloyati prokuraturasidagi Ozodlik manbasining aytishicha, 24 noyabr kuni piketga chiqqan ayollar bilan tushuntirish ishlari o'tkazilib, ulardan piket tashabbuschilariga qarshi ko'rsatmalar olinmoqda. Qarag'o'yli, Oboz va Qashqabuloq qishlog'ining bir guruh ayollari bilan oldin prokuratura va keyin viloyat ichki ishlar boshqarmasida suhbat qilindi. Ular o'z tashabbusi bilan emas, balki tashkilotchilar targ'ibotiga ishonib ko'chaga chiqishgani haqida yozib berishdi. Barcha ayollar sharoitidan mamnunligini va Mirziyoyev siyosatini qo'llab-quvvatlashi haqida qo'shimcha tilxat ham yozib berishdi. Manbaning yana aytishicha, prokuratura 24 noyabr kuni ayollarning ko'chaga chiqishini tashkil qilgan 2 nafar ayolni ham so'roq qilgan. Siz aytgandek 200 emas, balki 52 yaqin ayolni respublika miqyosidagi strategik ahamiyatga ega Toshkent-Termiz magistralini to'sishga da'vat qilgan 2 ayol haqida yetarlicha ma'lumot bor. Hozir prokuratura bu 2 ayol xatti-harakati qonunga muvofiq yoki muvofiq emasligini o'rganmoqda, deydi manba. Jizzaxlik huquq himoyachisi O'ktam Pardayevning aytishicha, G'allaorol tuman ichki ishlar idorasi tergovchilari piketda qatnashgan ayollarni kechasi uylaridan olib ketib, 3 soatlab so'roq qilib, sillasini quritmoqda. 24 noyabr kuni chiqqan ayollarda o'sha so'roqqa ketishyapti hozirgi kungacha kechqurun. Balkim yordam berishmoqchi, yoki nega chiqding deb so'rashyaptimi? Sababi shu, kim tomonidan o'sha vaqtda o'rgatilgan sizlarni mana shunday chiqishga, namoyishga chiqishga kim o'rgatdi? Kim agitatsiyani boshladi deb o'sha
o'rgatgan odamlarni ustidan ko'rsatma olyapti hozirgi kunda. Ularni piket tashkilotchisi deya nazarda tutilganlar ustidan chaquv xati yozishga majburlashmoqda. Bilishimcha barchasi bunday xatni yozib bergan, deydi Pardayev. Suhbatdoshga ko'ra, voqeadan 20 kun o'tib piketchilar savol soroqqa tutilgan. So'roq qilibdi ayollarga nisbatan. Kim o'rgatgan bo'lsa, o'sha ayollar yozib ham bergan, ko'rsatma bergan. Avvaliga indashmadi. Hokim va uning o'rinbosarlari kelib, xalqni yo'lini ochishga, ertadan boshlab gaz va elektr ta'minotini yaxshilashga va'da ham berdi. Bir qop, ikki qop ko'mir ham berishdi. Xushmuomala bo'lishdi. Oradan 20 kun o'tib, ularni darg'azab militsionerlar chaqirib, so'roq qila boshlashdi, deydi O'ktam Pardayev. Shu kunlarda militsiyaga olib ketilib, so'roq qilinayotgan ayollar 24 noyabr kuni 1 soat davomida Toshkent-Termiz magistral yo'lini ikki tomonini berkitib, mas'ul amaldorlardan gaz va elektr yo'qligi bilan bog'liq muammoni hal qilib berishni talab qilgan edi. G'allorol tumanida yashaydigan pensioner Nabajon Jo'raboyev o'sha qishloqlarga borib, yo'lni to'sishda ishtirok qilgan odamlar bilan gaplashganini aytar ekan, ayollar talablari yozilgan plakatlari bilan norozilikka chiqqanini aytgan edi. Huquq himoyachisi O'ktam Pardayevning aytishicha, piketdan keyin sal bo'lsa ham yaxshilangan gaz va elektr ta'minoti saylov o'tganidan keyin yana ayli holatiga qaytgan. O'zbekiston siyosat. O'zbekistonning sobiq prezidenti xavfsizlik xizmati rahbari bo'lgan Muhidjon Tohiriy Davlat bojxona qo'mitasining raisi etib tayinlandi. Xabar tafsiloti bilan men Sirojiddin Islom. 1967-yil hozirgi Navoiy viloyati hududida tug'ilgan Muhidjon Tohiriyning bojxona qo'mitasi raisi etib tayinlanishi Shavkat Mirziyoyev prezident sifatida qasamyod qilgandan buyon hukumatda boshlangan yirik o'zgarishlarning bir qismi sifatida ko'rilmoqda. General-mayor Muhidjon Tohiriy 2013-yilda prezidentning qudratli xavfsizlik xizmatini ko'p yillar davomida boshqargan Ahad Nosirov o'rnini egalladi va ushbu xizmatga 3 yil rahbarlik qildi. Ungacha Tohiriy 2 yil davomida respublika rahbari, davlat maslahatchisi, Milliy xavfsizlik kengashi kotibi o'rinbosari lavozimlarida ishlagan. Muhidjon Tohiriy 2000-yillarda Namangan va Andijon viloyatlari Milliy xavfsizlik xizmati boshqarmalarida rahbar lavozimlarida faoliyat yuritgan. O'zbekiston Milliy xavfsizlik xizmatining yosh generali Muhidjon Tohiriy haqida ma'lumotlar nihoyatda cheklangan. U haqda ilk ma'lumot marhum prezidentning to'ng'ich qizi Gulnora Karimovaning uyi tintuv qilinishi ortidan paydo bo'ldi. Boshqona qo'mitasiga tayinlangan general-mayor Muhidjon Tohiriy sobiq prezident Islom Karimovning to'ng'ich qizi Gulnora Karimova iddaosicha 2014-yil fevralida uning uyida o'tkazilgan tintuvga shaxsan rahbarlik qilgan. O'shanda bu vaqtda Twitter tarmog'ida Free Gulnora hashtagi ostida xabar tarqatgan Persona 887788 akkaunti tintuv hujjatini taqdim qilgandi. Kimligi ma'lum bo'lmagan bu akkaunt egasi hujjat nashr qilish barobarida Muhidjon Tohiriy Gulnora Karimovani urganini ham iddao qilgandi. Shuningdek, Gulnora Karimovaga yaqin manbaning ozodlikka ma'lum qilishicha, uning Toshkentdagi kvartirasida tintuv o'tkazgan kishilar bu yerda hozir bo'lganlarning mobil telefonlari va kompyuterlarini olib qo'yganlar, ushlaganlarni esa bosh prokuraturaga olib ketganlar. Muhidjon Tohiriy haqida qator maqolalar muallifi, uzmetronom.com sayti muharriri Sergey Yeshkovning aytishicha, Muhidjon Tohiriyning yangi vazifaga tayinlanishi amalda prezidentning unga bo'lgan ishonchiga misol bo'la oladi. Sergey Yeshkov Muhidjon Tohiriyga juda kamsuqum odam deya ta'rif berdi. O'zbekistondagi sharoitda bir amaldor o'zgalar biznesini tortib olmasa bu yaxshi alomat. Muhidjon Tohiriy davlatga xizmat qiladi. Shuning o'zi yetarli. Boshqa generallardan farqi shundaki, odamlar orasida unda qandaydir biznes bor, puli bor degan gap so'zni o'zi yo'q. Muhidjon Tohiriy juda kamsuqum odam va o'z obro'yini qandaydir tijoriy razborkalar bilan bulg'amagan. Dedi Sergey Yeshkov. Prezident xavfsizlik xizmati rahbarligiga kimning tayinlangani ozodlikka hozircha aniq emas. Ammo prezident xavfsizlik xizmatiga yaqin ozodlik manbasining aytishicha, Shavkat Mirziyoyev boshidanoq bu lavozimga o'ziga yaqin odamni olib kelishi aniq edi. Ozodlik eshitirishlarini YouTube'da ham tinglash mumkin. Kundalik eshitirishlarimizni Lotinda Ozodlik radiosi deb qidiring. Eslab qoling, bizni YouTube'da eshitsangiz vaqtingizni tejaysiz. Kundalik lavhalar alohida joylashtirib boriladi. youtube.com Ozodlik radiosi. Ozodlikni eshityapsiz. Ozodlikda qoling.
Dasturimiz davomida O'zbekistonning 3 hududida AQSh dollarida savdo qilishga ruxsat berilmoqda. Andijonda soliqchilarning talabi ortidan ko'mir narxi oshib ketdi. Shuningdek, 2016-yil yakunlari sirasida o'tgan yilning muhim voqeasi Islom Karimov vafotiga bag'ishlangan maxsus eshitirishni tinglaysiz. Ozodlik radiosi. Ijtimoiy hayot. Andijonning Izboskan tumanida soliqchilar talabi ko'mir narxining ko'tarilishiga sabab bo'ldi. Bu haqdagi tafsilotlar bilan men Sadiriddin Ashur. Andijon viloyati Izboskan tumani soliqchilari tadbirkorlarga ko'mirni faqat plastik kartochkaga sotasan degan talabni qo'ygandan so'ng tadbirkorlar ish faoliyatini to'xtatgan. Bu haqda Ozodlikka xabar bergan tadbirkorlarning aytishlaricha, ayni paytda Izboskanda 1 kilogram sara ko'mirning narxi 800 so'mgacha chiqib ketgan. Izboskan tumanida istiqomat qiladigan davlat xizmatchilaridan birining Ozodlikka xabar berishicha, shu kunlarda tumanda ko'mir topishning imkoni bo'lmay qolgan. Bir haftadan buyon tumanimizdagi ko'mir savdosi bilan shug'ullanadigan barcha tadbirkorlar ko'mir olib kelmay qo'ydi. Nega deb so'rasak, soliqchilar arzon sotasan deb qo'yishmayapti ekan. Shuning uchun ular ishlarini yig'ishtirdi. Stansiyada ham ko'mir yo'q. Hozir yo'lini qilib oz-moz olib kelganlar. Angren ko'mirini 700 so'mdan sarasini 800 so'm sotishyapti, lekin o'sha ham yashirincha, dedi xizmatchilardan biri. Ozodlik suhbatlashgan izboskanlik xususiy tadbirkorlardan biri ismi sir qolishini so'radi. Uning aytishicha, soliqchilar qo'yayotgan talab ularga to'g'ri kelmagani uchun ham ular savdoni yig'ishtirgan. O'zi sezon boshlanayotgan paytda soliqchilar chiqib, tadbirkorlardan ko'mirning kilosini 350 so'mdan ortiq sotmaysan, sotsang ham faqat plastikka sotasan degan tilxatga qo'l qo'ydirib olishgan edi. O'tgan hafta kelib, ikkinchi marta qo'l qo'ydirib olishdi. Shuning uchun hammamiz do'konlarni yopdik, chunki bu narxga ko'mir sotish bankrot bo'lish deganidir, dedi tadbirkor. Uning aytishicha, xususiy tadbirkorlar bozor talabidan kelib chiqib ko'mir sotayotgan edi. Bizda omborlarda ko'mir yo'q. Hukumat va'da qilgan ko'mir hammaga yetmaydi. Shuning uchun ham Shahrixon, Qo'shtepadagi xususiy tadbirkorlardan 1-2 tonna olib kelib, yashirincha 1-2 qopda sotayapmiz. Bu ko'mir to'g'ridan-to'g'ri Angrendan olinmagani va qo'ldan qo'lga o'tib kelgani uchun ham qimmat, deydi tadbirkor. Ismi sir qolishini so'ragan boshqa bir tadbirkorning aytishicha, soliqchilar tomonidan qo'yilayotgan talablar ko'mir narxining oshishiga va ko'mir taqchilligiga sabab bo'lyapti. Biz ilgari Angrendan naqd pulga olib kelardik, chunki pul o'tkazish orqali olish juda qimmatga tushardi. Negadir faqat bizning izboskan soliqchilar shunday talab qo'yishyapti. Bo'lmasa, Shahrixonda ham, Qo'shtepada ham bizga o'xshagan savdogarlar ko'mir olib kelib sotayapti. Hech kim ularni mushugini pisht demaydi-ku. Tadbirkor qancha ko'p bo'lsa, savdo nuqtalari qancha ko'p bo'lsa, bu raqobatni keltirib chiqaradi va o'z-o'zidan ko'mir narxi pastlaydi. Lekin izboskan tumani hokimligi va soliqchilar negadir tadbirkorlar va xalqning ziyoniga ishlashni yaxshi ko'rishadi, dedi tadbirkor. O'zini Izboskan tumani soliq inspeksiyasining boshlig'i vazifasini bajaruvchi Shuhratbek deb tanishtirgan mulozim Ozodlik bilan suhbatda tadbirkorlar iddaolarini asossiz dedi. Ko'mirning narxi belgilangan tartibda kruga yuklatilgan. O'shalar mahalla komitetlari bilan birgalikda sotishyapti. Davlat tomonidan beriladigan arzon ko'mir bor. Tadbirkorlar esa naqd pulga ham sotyapti, plastikka ham sotyapti. Hech qanday muammo yo'q bu yerda, dedi Izboskan tumani soliq inspeksiyasining boshlig'i vazifasini bajaruvchi Shuhratbek. Ozod mikrofon xizmatingizga shay. Voqea hodisalar haqida xabar bering. 420 724 971 539 420 602 612 713 Ozodlik radiosi. O'zbekiston iqtisodiyot. O'zbekistonning 3 hududida dollarga savdo qilishga ruxsat berilishi kutilmoqda. Endi gap shu haqda. Mikrofon oldida Sarvar Usmon. Erkin iqtisodiy zonalarda chet el valyutasida hisob-kitob va to'lovlarni amalga oshirishga ruxsat beriladi. Shuningdek, bu zonalar ishtirokchisi bo'lmagan xo'jalik yurituvchi subyektlar, rezidentlar ham o'z tovarlari va xizmatlarini erkin iqtisodiy zona ishtirokchilariga chet el valyutasiga sotish huquqini oladi. Bu me'yor Vazirlar Mahkamasining erkin iqtisodiy zonalarda maxsus valyuta rejimining amal qilish tartibiga oid nizomni tasdiqlash to'g'risidagi qarori loyihasida nazarda tutilgan. O'zbekiston hukumatining sobiq mulozimi, Ostonadagi Yevroosiyo universiteti dotsenti, iqtisodchi Saparboy Jubayevning aytishicha, qabul qilinishi kutilayotgan qaror yaxshi yangilikdir. Eng birinchisi,
korxonalar eksport qilgan, ya'ni o'zining valyutasiga o'zi egalik qila oladi bu iqtisodiy zonalarda, dedi mutaxassis. Qabul qilinishi kutilayotgan hujjatga binoan erkin iqtisodiy zonalar ishtirokchilari zona ichida bir-biri bilan o'zaro tuzilgan shartnoma va kontraktlar asosida hisob-kitoblarni va to'lovlarni chet el valyutasida amalga oshirishi mumkin. Erkin iqtisodiy zonalar ishtirokchilarining savdodan, shu jumladan tovarlar eksportidan tushgan chet el valyutasidagi pullari majburiy tarzda ularning tijorat banklaridagi hisoblariga tushirilajagi aytilgan qaror loyihasida. Qaror loyihasida erkin iqtisodiy zonalar ishtirokchisi bo'lmagan xo'jalik yurituvchi subyektlar, rezidentlar ham o'z tovarlari va xizmatlarini erkin iqtisodiy zona ishtirokchilariga chet el valyutasiga sotish huquqini olajagi nazarda tutilgan. Lekin bunday subyektlar uchun Saparboy Jubayevning fikricha yaxshi yangilik yo'q. U savdo qilishi mumkin, lekin u tushgan valyutasini umumiy qonun bo'yicha ishlatadi. U hammasini Markaziy bankka 50%ni 100%ni sotadi. U chunki erkin iqtisodiy zonada emas korxona, dedi iqtisodchi. Erkin iqtisodiy zona nima? Bu savol javobi 1996-yilning 25-aprelida prezident Karimov imzolagan va 2009-yilda tahrir qilingan erkin iqtisodiy zonalar to'g'risidagi qonunda berilgan. Erkin iqtisodiy zona mintaqani jadal ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish uchun mamlakat va chet el kapitalini, istiqbolli texnologiya va boshqaruv tajribasini jalb etish maqsadida tuziladigan aniq belgilangan ma'muriy chegaralari va alohida huquqiy tartiboti bo'lgan maxsus ajratilgan hududdir, deyilgan qonunda. Ozodlik radiosi. Bizning intervyu. Erkin iqtisodiy zonalarda chet el valyutasida hisob-kitob va to'lovlarni amalga oshirishga ruxsat beriladi. Shuningdek, bu zonalar ishtirokchisi bo'lmagan xo'jalik yurituvchi subyektlar, rezidentlar ham o'z tovarlari va xizmatlarini erkin iqtisodiy zona ishtirokchilariga chet el valyutasiga sotish huquqini oladi. Bu me'yor Vazirlar Mahkamasining erkin iqtisodiy zonalarda maxsus valyuta rejimining amal qilish tartibiga oid nizomni tasdiqlash to'g'risidagi qarori loyihasida nazarda tutilgan. Bas shunday ekan, butun O'zbekistonni erkin iqtisodiy zonaga aylantirib qo'ysa bo'lmaydimi? Shu va boshqa savollarga O'zbekiston hukumatining sobiq mulozimi, Ostonadagi Yevrosiyo universiteti dotsenti, iqtisodchi Saparboy Jubayevning javoblarini tinglang. Domla, mana hujjat bilan tanishib chiqdingiz. Sizning iqtisodchining nazarida qandaydir bir yangilik bormi, yangi gap bormi bu hujjatda? Bor. Eng birinchi aytadiganim, juda yaxshi yangilik bor. Nima u? Birinchi korxonalarni ahamiyat berganim. Yo'q, punktlari ko'p, men hozir qisqacha batafsil aytib beraman. Eng birinchisi, korxonalar eksport qilgan, ya'ni o'zining valyutasiga o'zi egalik qila oladi bu iqtisodiy zonalarda. Boshqa korxonalar O'zbekistonda Markaziy bankka 100% sotiladigani bor, 50% sotiladigani bor, keyin hali 25%ga tushirdi-yu. Ularni valyutasini sarf qilishni juda katta kontrolda edi. Bu yerda shu korxonalarga o'z erkiga beryapti. Agarda masalan, qaysi bir shu korxona bir eksport qilib valyuta tushumi tushgan bo'lsa, hisob raqamiga shu pulni o'zi xohlaganicha ishlatishi mumkin degan eng birinchi fikr foyda bo'lyapti shu yerda. Demak, bu yaxshi. Tushunib oldingmi? Demak, bu yaxshi. Bu juda yaxshi. Bu degani, ya'ni butun jahondagi korxonalarning hammasi shunaqa ishlaydi. Agarda bizdagi ham shu iqtisodiy erkin zonalardagi korxonalar agarda shuni boshlasa, bu tajribani keyin butun O'zbekistonda ham ishlatishi mumkin degan bir fikr tug'ilyapti-da menda. Mamlakat bo'ylab hozir 3 ta yana ochmoqchi bo'lishyapti bunday erkin iqtisodiy zonalardan. Butun mamlakatni erkin iqtisodiy zona deb e'lon qilib qo'ysa bo'lmaydimi? Yo'q, bo'lmaydi. Nimaga? Aytaman. Butun O'zbekistonni valyutasi nimadan tushadi? Paxtadan tushadi. Ko'proq zibitning korxonalari bor. Ularning valyuta jamg'armasi bu xalqniki. Agarda u masalan shuni iqtisodiy zona deydigan bo'lsak, u ya'ni butun O'zbekiston xalqini mehnati bilan tuzilgan valyutani bir guruh xalqona foydalanib ketadi.
avını bütün halka faydalanış için o halge paxtani uz markaz eksport uz başprom sibit degenleri boru innovatsiya degenleri ular davlatga sotish kerak umumiy qonun bo'yicha. Agarda shu innovatsiya ertaga borib uz markaz inteks qadarasizkami shu yerga borib registratsiya turadigan bo'lsa biz aytamiz aka uzr bu yerda faqat yangi texnologiya bo'yicha boshqa narsa bo'yicha siz shu Toshkentdagi shu Ipak yo'li ko'chasida turavering deymiz. Agarda butun O'zbekistonni qilsak ular shuni foydalanib ketadi. Tushunarli. Bunaqa narsa butun jahonda bor bunaqa. Tushunarli. Demak, butun mamlakatni erkin iqtisodiy zonaga aylantirishni iloji yo'q ekan, bu umum xalqqa zarari tegishi mumkin ekan. Endi mana erkin zarar demayman. Masalan, Singapurga o'xshagan davlatlar bor-a? Ha. Bu yerda shunaqangi qonunlar, Tayvan, Singapur degan, Hong Kong deganlar nimaga ular rivojlanib ketgan? U yer bir hudud bo'lib, shu yerda juda erkin bo'lgan. Endi u yerdagi Dubayga o'xshagan narsa. Men Dubayni endi o'zimga yaqinroq musulmon davlati. Offshore zonalar deyiladi-da, offshore zonalar. Ha, ular nimaga u yerda endi hududga, endi uni erkin iqtisodiy zona deng, offshore deng, yo boshqa masalan Hong Kong deng, farqi yo'q. U yerda shu halgi Dubayni egalari shunaqangi sharoit yaratib qo'ydiki, butun jahonning savdosi shu yerga qalb kelyapti. Masalan, aeroportlar shu yerda ishlayapti. Nimaga? Chunki u yerda hammasi yengil. Siz soliq to'lamaysiz umuman. Ha, bo'pti-da, bo'lar ekan. Bo'lar ekan, mana Dubayni qildi. Nimaga O'zbekistonni qilish mumkin emas? Lekin Amerika, Yevropa davlatlari soliq to'laydi, soliq to'lamasa u endi u sheyx juda shunaqa boy bo'lib ketgan, aytadi, menga soliq kerak emas, arendasi puli yetadi deydi. Ha, kechirasiz, bu davlatning byudjeti bo'lish kerak. Dubayning byudjeti bo'lish kerak. Ha, byudjetga u soliq bilan foyda bo'ladi. Ha, bu soliqsiz biz qanaqa yashaymiz? Yo'q, Dubay xo'p, aytaylik, o'sha neft puliga yashayapti va shuni evaziga neft puli borligi evaziga butun mamlakatni offshore zona qilib e'lon qilishgan. Lekin Singapurning nefti yo'q edi-ku. U yerda soliq bor, juda soliq katta. Tayvanda, Hong Kongda, Singapurda soliq 50%gacha odamlar maoshi olgan bo'lsa, ko'proq oladiganlar, hali millionlab oladiganlar 50% soliq to'laydi. Lekin siz ularni ham Singapurni, Tayvanni, Dubay qatorida tilga oldingizki, u yerlar ham erkin iqtisodiy hudud deb. Buni qanday tushunish mumkin? Chunki u yerda, masalan, valyuta bo'yicha nazorat umuman pasti yo'q. Erkin. Masalan, shu Singapurda siz korxonani bir tirkovga turg'izib, ro'yxatga olib, masalan, bir mahsulotingizni chet elga eksport qiladigan bo'lsangiz, siz valyutangiz bu yoqda tursin, hali butun investitsiyangizni chet elga chiqara berishingiz mumkin. Yo, Singapurga ishlatib berdingiz. Sizga bir odam kontrol qilmaydi. Bizda mana bu bugungi mana bu postanovleniyani proyektida yozilgan. Baribir bank kontrol qiladi, baribir nazoratda bo'ladi, u degani bor. A u yerda umuman yo'q. Bilganingni qil, faqat qonundan chiqib ketma. Ha, xuddi shunaqa qilib qo'ysa bo'lmaydimi deb so'rayapman-da, bayotdan beri O'zbekistonni ham. Ha, endi u Singapurga bo'lgan narsa O'zbekistonga, Rossiyaga, Germaniyaga bo'lmaydi. Tushunarli. Germaniya masalan, oxirgi savol. E'lon qilmaydi. Oxirgi savol. Mana butun mamlakatni erkin iqtisodiy zonaga, hududga aylantirishni imkoni yo'q ekan yoki hozircha yo'q ekan O'zbekistonda deyilgan. Erkin iqtisodiy zonalarda xo'jalik yurituvchi subyektlarga imtiyozlar berilishini aytdingiz. Ularni qandaydir burchlari ham bo'ladimi? Burchlari mamlaka. Masalan, men siz bilan birgalikda shu Xazarastda bir korxona quradigan bo'lsak, biz chet eldan investitsiya olib kelamiz. Chunki O'zbekistonning bugungi kunda masalan, qaysi bir sohaga imkoniyati bor deb pul ajratishga, byudjetdanmi yo investitsionmi bankdan kredit berishga, qaysi bir sohaga aytadi, endi Sarvar aka, Sabirboy aka, sizlar o'zlaringiz investitsiya olib keling deydi. Ya'ni biz chet eldan shu masalan bir mashina yig'adiganmi, hali kompyuter yig'adiganmi, investitsiyani shu yerga olib kelamiz deb odamlarga ish beramiz. Shu odamlarga ish berganimiz chet eldan investitsiya olib kelganimiz, keyin o'zimizni mahsulotni chiqarib uni eksport qilganimiz bu davlat uchun burch, xalq uchun burch davlat oldida. Tushunarli. Rahmat sizga. Salomat bo'ling. O'zbekistondagi erkin iqtisodiy zonalarga oid savollarimizga O'zbekiston hukumatining sobiq mulozimi, Ostonadagi Yevrosiyo universiteti dotsenti, iqtisodchi Saparboy Jubayevning javoblarini tingladingiz. Bu Ozodlik radiosi. O'zbekiston va jahon yangiliklarini biz bilan birga kuzating.
Xayrli kun. Yakunlanayotgan 2016-yilning muhim voqealarga bag'ishlangan maxsus dasturlar ozodlikda. Islom Karimovning vafoti, Shavkat Mirziyoyevning hokimiyatga kelishi, yangi prezidentning yangi islohotlari hamda 2017-yildan kutilayotgan o'zgarishlar, umidlar va orzular ozodlikning maxsus dasturlarini tinglang. Maxsus dastur taqdimoti bilan Zamira Shukur. Bugungi dastur tugayotgan 2016-yilning yana bir muhim voqeasi Islom Karimov o'limining kunma-kun, soatma-soat rivojlangan xronikasiga bag'ishlanadi. 28-avgust Vazirlar Mahkamasi mustaqil O'zbekiston tarixida ilk bor prezidentning betob bo'lgani haqida rasmiy bayonot berdi. Президент Республики Узбекистан Ислам Каримов находится на стационарном лечении. 29-avgust prezidentning kenja qizi Lola Karimova-Tillayeva ijtimoiy tarmoqlar orqali otasining miyaga qon quyilish tashxisi bilan reanimatsiyaga yotqizilganini xabar qildi. 30-avgust O'zbekiston mustaqilligining 25 yilligiga bag'ishlangan tantanali bayram tadbirlarining bekor qilingani ma'lum bo'ldi. 31-avgust Mustaqillik va ezgulik monumenti poyida Islom Karimov o'rniga bosh vazir Shavkat Mirziyoyev gulchambar qo'ydi. 1-sentyabr mamlakat bo'ylab mushakbozliksiz, shukuhsiz o'tkazilgan xalq sayillarida Karimov haqqiga duo qilindi. Yurt boshimiz sog' omonli. Biz hamisha duodamiz sog' bo'lsinlar, omon bo'lsinlar, doimo bizga bosh bo'lsinlar. Baxtimizga hamisha sog' omon bo'ling doda. Umringiz uzoq bo'lsin. Baxtimizga sog' omon bo'ling doda. 2-sentyabr kunning 1:30 Turkiya bosh vaziri Toshkent Karimov haqida sukut saqlayotgan bir paytda Karimov o'limi munosabati bilan o'zbek xalqiga ta'ziya bildirdi. O'zbekiston Davlat boshqoni Islom Karimov hayotini kaybetti. Allah'tan rahmet diliyoruz. Özbek halkının acılarını paylaşıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti olarak. 2-sentyabr Toshkent vaqti bilan tungi soat 9:45 O'zbekiston Davlat telekanali mamlakat birinchi prezidentining o'limi haqidagi hukumat bayonotini o'qib eshittirdi. Yuragimizda chuqur qayg'u bilan barchamiz uchun qadrli bo'lgan prezidentimiz Islom Abdug'aniyevich Karimov vafot etganini ma'lum qilamiz. O'zbekiston bo'ylab 3 kunlik motam e'lon qilindi. Uchinchi sentyabr Islom Karimov o'zi tug'ilib o'sgan Samarqandda dafn etildi. Marosimga bosh vazir Shavkat Mirziyoyev bosh-qosh bo'ldi. 8-sentyabr O'zbekiston prezidenti vakolatlari oliy majlis tomonidan 13 yillik bosh vazir 59 yashar Shavkat Mirziyoyevga topshirildi. Muvaqqat prezident Islom Karimov qurgan siyosiy tuzumni saqlab qolajagini bildirdi. Ulug' yurtboshimizning bizga qoldirgan bebaho merosi, o'lmas g'oya va dasturlari yo'limizning nurafshon qilib barchamizga doimo madadkor bo'ladi. Bularning bari ozodlikning bugungi maxsus dasturida to'lqinlarimizda qoling. Nafaqat 2016-yilning, balki mustaqil O'zbekiston 25 yillik hayotining eng muhim voqeasi Islom Karimov o'limi. Yil avgust oyining so'nggi kunlarida O'zbekistonda kunduz kuni chaqqan chaqmoq kabi kutilmagan voqea ro'y berdi. 28-avgust kuni mustaqil O'zbekiston hayotida ilk bor mamlakat prezidentining betobligi haqida rasmiy bayonot e'lon qilindi. Prezident Respublika O'zbekiston Islom Karimov находится на стационарном лечении. По мнению специалистов, необходимо полное медицинское обследование.
23 avgust kuni 4 odamga O'zbekiston qahramoni unvonini berish to'g'risidagi farmonni imzolab, 26 avgust kuni zilzila oqibatida odamlar halok bo'lgani munosabati bilan Italiya prezidenti Sergio Mattarellaga ta'ziya bildirgan 78 yashar Islom Karimov 28 avgust kuni O'zbekiston Vazirlar Mahkamasi bayonotiga ko'ra statsionar davolanishga yotqizildi va mutaxassislar prezidentning to'liq tibbiy ko'rik va davolanish jarayoni uchun muayyan vaqt talab etilishini bildirdi. August 29. O'zbekiston prezidentining kenja qizi Lola Karimova-Tillayeva o'z otasining ahvoliga oid hukumat ochiqlamagan ba'zi tafsilotlarni ochiqladi. Lola Karimova-Tillayeva Facebook va Instagram sahifalari orqali Islom Karimovning hafta oxirida miyaga qon quyilish tashxisi bilan shifoxonaga yotqizilgani va reanimatsiya bo'limida tibbiy muolaja olayotganini jamoatchilikka ma'lum qildi. Turli xil gap-so'zlarning oldini olish maqsadida bizning oilada o'tgan haftaning oxirida sodir bo'lgan qayg'uli voqea haqida ushbu sahifam orqali sizga ma'lumot bermoqchiman. Shanba kuni odamlar miyaga qon quyilish tashxisi bilan shifoxonaga olib kelindilar. Hozir ular reanimatsiya bo'limida tibbiy muolajalar olmoqdalar. Hozirgi paytda holatlari shifokorlar tomonidan stabil deb baholanmoqda. Ayni paytda kelgusidagi sog'liqlari borasida qandaydir taxminlar qilish ancha erta. Men sizlardan turli xil gap-so'zlardan yiroq bo'lib, oilamizning shaxsiy hayotiga hurmat bilan munosabatda bo'lishingizni iltimos qilaman. Ushbu damlarda otamni o'z duolari bilan qo'llab-quvvatlovchi barcha insonlarga o'zimning cheksiz minnatdorchiligimni izhor etaman deb yozdi o'zbek, rus va ingliz tillarida Lola Karimova-Tillayeva. Prezident qizining bu xabari bilan ketma-ket Regnum agentligi Karimovning Toshkentdagi hukumat statsionarida ekani va Buyuk Ipak yo'li ko'chasida joylashgan statsionar atrofiga bir necha kilometr radiusda to'siqlar qo'yilgani, prezidentni davolash uchun tashkil etilgan maxsus bo'linmasi bor bu kasalxona binosining bir sutkadan ko'proq vaqtdan beri militsiya va maxsus xizmatlar xodimlari qurshovida qolayotganini yozdi. Ayni shu 29 avgust kuni Rossiyaning ayrim nashrlari Tojikiston hukumatidagi o'z manbalari so'zlariga tayangan holda O'zbekiston prezidenti Islom Karimov sog'lig'i to'g'risida bir-biriga zid ma'lumotlar kelayotgani va qo'shni davlatda vaziyat beqarorlashishi ehtimoli tufayli tojik-o'zbek chegarasida xavfsizlik choralari kuchaytirilgani haqida xabar tarqatdi. Rasmiy Toshkent postsovet hududidagi axborot dunyosida Islom Karimov ahvoliga oid bir-biriga zid xabarlar uchib ketgan 29 avgust kuni ularga boshqa oydinlik kiritmadi. Ayni shu kuni Moskvadagi Markaziy Osiyo yangiliklarini yorituvchi Fergana.ru axborot agentligi Toshkent hukumatidagi o'z anonim manbalariga tayanib, Islom Karimovning 28 avgustda vafot etganini xabar qildi. Rossiya matbuoti va ijtimoiy tarmoqlarda yashin tezligida tarqagan bu xabarni Rossiya ommaviy axborot vositalari o'z rasmiy manbalariga tayanib rad etdi. Ozodlik manbalari prezident Karimovning qanday kasallikka yo'liqqani va uning ahvoli haqida aniq ma'lumotlar bergan esa-da, O'zbekiston birinchi prezidenti salomatligi bilan bog'liq rasman tasdiqlangan ma'lumot jamoatchilikka ochiqlanmagunga qadar tahririyat bu xabarlarni yoyinlanmaslikka qaror qildi. O'zbekiston prezidentining o'lik tiriga qattiq sir tutilgan bunday vaziyatda mamlakat san'at va sport yulduzlari ijtimoiy tarmoqlarda prezident Islom Karimov salomatligi yuzasidan mamlakatda tarqalgan turli gap-so'zlarga e'tibor bermaslik va ularga ishonmaslik chaqirig'i bilan chiqa boshladilar. Aziz yurtdoshlar, bugun kunda har xil internetdan tarqalayotgan mishmishlarga e'tibor bermanglar. Yurtboshimiz sog' omonlar, biz hamisha duodamiz sog' bo'lsinlar, omon bo'lsinlar. Doimo bizga bosh bo'lsinlar. Baxtimizga hamisha sog' omon bo'ling, doda. Umringiz uzoq bo'lsin. Baxtimizga sog' omon bo'ling, doda. Baxtimizga har doim xalqimizning baxtiga ham sog' bo'ling, doda. 2020 yil Tokioda ham bog'lasa bizni duo qilib tomosha qilib o'tiring. Sog' bo'ling. Biz yoshlarni baxtiga hamisha sog' salomat bo'ling. Biz yoshlarni doimo qo'llab-quvvatlab yuring. Doimo bizga bosh bo'ling, doda. Barcha yana 25 yillik mustaqillik bayramimiz bilan tabriklaymiz. Hurra! Ijtimoiy tarmoqlarda shou-biz vakillariyu olimpiadachi sportchilarga qadar xalqni har xil gap-so'zlarga ishonmaslikka chaqirdilar va yurtboshimiz umrlari uzoq bo'lsin qabilidagi duolar bilan Islom Karimov o'limi ehtimolidan qattiq xavotirga tusha boshlagan jamoatchilikni tinchlantirishga kirishdilar. O'ttizinchi avgust
İslom Karimov vaziyatiga oid turli xil mishmishlar urchib ketgan bu kuni rasmiy Toshkent İslom Karimov salomatligi haqida sukut saqlashda davom etdi. Ayni shu 30 avgust kuni O'zbekiston va Rossiya tashqi ishlar vazirliklari o'rtasida Moskvada maslahatlashuvlar o'tkazildi. O'zbekiston tashqi ishlar vazirligining rasmiy bayonotida maslahatlashuvlar ikki davlat tashqi ishlar vazirliklari o'rtasidagi hamkorlikning 2016-2017 yillarga mo'ljallangan dasturi doirasida bo'lib o'tgani aytildi. Norasmiy manbalar esa prezident Islom Karimov statsionar davolanishda ekani e'lon qilinganidan 3 kun o'tib o'tkazilgan Moskvadagi maslahatlashuvlarda post Karimov davri muammolari muhokama qilinganini taxmin etdilar. Shu kuni O'zbekiston mustaqilligining 25 yilligiga bag'ishlab tarixda misli ko'rilmagan dabdaba bilan o'tkazilishi rejalangan va odatdagidek Islom Karimov raqsi bilan tugashi kutilayotgan Toshkentdagi rasmiy mustaqillik tantanalari bekor qilindi. Shahidlar xotirasi xotirlanadigan 31 avgust kuni Toshkentdagi mustaqillik maydonidagi mustaqillik va ezgulik monumentiga ilk bor Islom Karimov emas, bosh vazir Shavkat Mirziyoyev gulchambar qo'ydi. Hukumat statsionar davolanishga yotqizilgan Islom Karimov salomatligi haqida bugun ham lommim demadi. Ayni paytda O'zbekiston ommaviy axborot vositalari mustaqillikning 25 yilligi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasi prezidenti Islom Karimov nomiga xorijiy davlat va hukumatlar, nufuzli xalqaro tashkilotlar rahbarlari, taniqli jamoat arboblari, ishbilarmon va akademik doiralar vakillaridan samimiy qutlovlar kelayotgani, ularda davlatimiz rahbariga baxt, saodat va muvaffaqiyatlar, O'zbekiston xalqiga tinchlik, omonlik, doimiy ravnaq hamda farovonlik kabi ezgu istaklar izhor etilgan xabarlarni e'lon qilishda davom etdi. 31 avgust oqshomida O'zbekiston telekanalining axborot dasturida salomatligi mavhum qolayotgan Islom Karimovning mamlakat mustaqilligining 25 yilligi munosabati bilan O'zbekiston xalqiga tabrigi ham o'qib eshitildi. Aziz vatandoshlar, mamlakatimizning ko'p asrlik tarixida mutlaqo yangi sahifa ochgan, el yurtimizni mustabid tuzum kishanlaridan ozod qilib, erkin va farovon hayot qurish yo'lini ochib bergan O'zbekiston davlat mustaqilligining 25 yillik bayrami bilan barchangizni, butun xalqimizni chin qalbimdan tabriklayman. Qadrli va muhtaram vatandoshlarim, sizlarni, butun xalqimizni mustaqillik kuni bilan yana bir bor tabriklab, barchangizga tinchlik, omonlik, baxtu saodat, xonadonlaringizga, el yurtimizga fayzu baraka tilayman. Barcha ezgu ishlarimizda yaratganning o'zi qo'llasin, o'zi madadkor bo'lsin. Yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo, xalqimiz omon bo'lsin, mustaqilligimiz abadiy bo'lsin. Islom Karimov, O'zbekiston Respublikasi prezidenti. Tabriknomani o'qigan televiziya diktori prezident salomatligiga oid biror ma'lumot bermadi. Birinchi sentyabr. Bu kuni mamlakat mustaqilligining 25 yilligi tantanalari poytaxtning Alisher Navoiy, Yoshlar ko'li, G'afur G'ulom, Mirzo Ulug'bek, Furqat Lokomotiv istirohat bog'larida xalq sayillari ko'rinishida nishonlandi. Bu bog'larda tashkil etilgan sahnalarda xonandalar, so'z ustalari va jamoat arboblari yig'ilganlar oldida so'zga chiqdilar. Men mana shunday yurtda tug'ilganligimdan, mana shunday yurtda kamol topayotganligimdan, mana shunday baxtli yoshlar qatorida ekanligimdan hamisha faxrlanaman. Ayrimlar nazarida shunday tuyulish mumkinki, ha endi bu shunday yaralgan dunyo shunday bo'lish kerak edi, shunday bo'lganda deb o'ylash mumkin. Yo, shunday bo'lmaydi hech qachon. Bugungi tinchligini asrab qolish uchun, bugungi tinchlikni ta'minlash uchun juda katta zahmat chekildi. Juda katta mehnat qilindi. Go'zal yurtim, betakrorim, muqaddasim O'zbekiston, jonim fido vatanim.
Ozodlikdasiz. 2016-yil sarhisobiga bag'ishlangan maxsus dasturning birinchi qismini tinglayapsiz. Bugungi muloqot O'zbekistonni 27 yil davomida qattiq qo'llik bilan boshqargan Islom Karimov o'limiga bag'ishlandi. 27 avgust kuni miyaga qon quyilish tashxisi bilan reanimatsiyaga yotqizilgan Islom Karimov vafoti kunlari manzarasi bilan tanishishda davom etamiz. Ozodlikda qoling. Birinchi sentyabr O'zbekiston mustaqilligining chorak asrlik bayrami nishonlangan kunda mamlakatdagi asosiy davlat telekanallari har yil 1 sentyabrdagi singari Islom Karimovga bag'ishlangan ko'rsatuvlarni namoyish etmadi. Uning salomatligi haqida sukunatini davom ettirdi. 1 sentyabr kungi mustaqillik bayrami 25 yil ichida birinchi marta mushakbozliklarsiz o'tkazildi. Ozodlikning viloyat hokimligidagi manbalari 1 sentyabr kunining 2:30 O'zbekiston bosh vaziri Shavkat Mirziyoyevning Islom Karimov tug'ilib o'sgan Samarqand shahriga kelgani, shahar markazida xavfsizlik choralarining kuchayganini xabar qildi. Ozodlik muxbirlari Samarqanddagi Ulug'bek observatoriyasidan Siyob bozorigacha bo'lgan hududga mashinalar kiritilmayotgani, tarixiy markazga yetuvchi yo'llarning hamma tomondan yopib qo'yilgani, Shohizinda maqbarasi atrofida g'ish tashiyotgan yuk mashinalari ko'payganini voqea joyidan olingan surat va videolarda taqdim qildilar. Ozodlik manbalari 1 sentyabr tungi soatlarida Islom Karimov tug'ilib o'sgan va uning yaqinlari yashaydigan mahallaning Chorraha masjidiga eltadigan yo'llarning shoshilinch asfalt qilinayotganini bildirdilar. Ikkinchi sentyabr. Samarqandning favqulodda tadbirga hozirlik ko'rayotgani inkor etib bo'lmas tasvirlarda jamoatchilikka tarqash ortidan 2 sentyabr tongida O'zbekiston Vazirlar Mahkamasi prezident Islom Karimovning sog'lig'i birdaniga yomonlashganini xabar qildi, ammo boshqa biror tafsilotni ochiqlamadi. Assalomu alaykum. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining axboroti. Avval xabar qilinganidek, davlatimiz rahbari Islom Abdug'aniyevich Karimov o'tgan shanba kuni insult kasalligi bilan davolanishga yotqizilgan edi. Aziz vatandoshlar, chuqur qayg'u bilan shuni ma'lum qilamizki, o'tgan sutkada prezidentimizning sog'lig'i birdaniga yomonlashdi va shifokorlar vaziyatni o'ta og'ir deb baholamoqda. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi. Bu bayonotdan sanoqli soatlar o'tib, kunning 1:30 Turkiyaning TRT xabar kanali bosh vazir Binali Yildirimning O'zbekiston prezidenti Islom Karimov o'limi munosabati bilan O'zbekiston xalqiga bildirgan rasmiy ta'ziyasini namoyish etdi. O'zbekiston Davlat boshqoni Islom Karimov hayotini kaybetti. Allohdan rahmet diliyoruz. O'zbek xalqining acılarını paylaşıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti olarak Turkiya bosh vaziri bayonoti bilan ketma-ket Reuters axborot agentligi 3 diplomatik manbasiga tayanib, Islom Karimov o'ldi deya xabar tarqatdi. Xabarlar oqimi daqiqama-daqiqa yangilana boshlagan 2 sentyabr kuni uchuvchilarga ma'lumot tarqatuvchi Notam xalqaro tizimi 3 sentyabr kuni Samarqand aeroportining favqulodda tadbir uchun yopilishi va samolyotlarni uchirish va qabul qilish maxsus ruxsat asosida amalga oshirilishi haqida xabar tarqatdi. Islom Karimov o'ldi degan qisqa xabar ortidan postsovet hududidagi axborot vositalari, xususan ijtimoiy tarmoqlardagi muhokamalar qaynab tosha boshlagan 2 sentyabr mahalliy vaqt bilan tungi soat 10 ga yaqin O'zbekiston davlat telekanallari Islom Karimov o'lgani va mamlakatda 3 kunlik motam e'lon qilinganini xabar qildi. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi va O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining axboroti. Aziz vatandoshlar, yuragimizda chuqur qayg'u bilan barchamiz uchun qadrli bo'lgan prezidentimiz Islom Abdug'aniyevich Karimov vafot etganini ma'lum qilamiz. Prezident Karimovning dafn marosimini o'tkazish bo'yicha davlat komissiyasi raisi etib bosh vazir Shavkat Mirziyoyev tayinlandi. Uchinchi sentyabr.
Shu kuni erta tongdan poytaxt Toshkent 25 yil davomida O'zbekistonni boshqargan Islom Karimovni so'nggi yo'lga kuzatdi. Hokimiyat tomonidan tashkillashtirilgan vidolashuv marosimida qatnashish uchun tong sahardan minglab toshkentliklar guldasta va ko'z yoshlar bilan Karimov mayitini olib ketayotgan avtomobillar karvoni yo'liga chiqdi. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqagan video tasvirlarda vidolashayotganlarning otamlab, dodamlab yig'isig'i qilgani ko'rildi. Maxsus samolyotda Toshkentdan olib kelingan Karimov jasadini uning vatandoshlari Samarqandda motamsaro alpozda qarshi oldilar. Bosh vazir Shavkat Mirziyoyev tobutkashlik qilgan dafn marosimida rasmiy xabarlarda qayd etilishicha 17 davlatdan kelgan davlat va hukumat arboblari ishtirok etdi. Ular orasida uzoq yillar Karimov bilan sovuq munosabatda bo'lib kelgan Tojikiston prezidenti Emomali Rahmon, Turkmaniston prezidenti Qurbonqurov Berdimuhammedov, Rossiya bosh vaziri Dmitriy Medvedevlar old qatorda turishdi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin Karimovning mintaqadagi eski safdoshi Nursulton Nazarboyevlar janozaga kelmadi. Shaharning Registon maydonidagi janoza namozidan so'ng Islom Karimov mayiti Shohizinda majmuasi yaqinidagi Xo'jay Xizr masjidining yonida shoshilinch tarzda qurilgan maqbaraga dafn etildi. Inna lillahi va inna ilayhi roji'un. Alloh Parvardigor o'zing rahmatinga olgin Alloh. Shu kuni O'zbekistonning aksar yirik shahar va tumanlari markazlarida marhum prezident Islom Karimov ruhiga duoi fotihalar o'qildi. Yirik shaharlarda markaziy maydonlarga o'rnatilgan Karimov portreti poyiga gulchambarlar qo'yildi. Mamlakat bo'ylab konsertlar va ko'ngilochar tadbirlar bekor qilindi. Sport musobaqalari qoldirildi. Mamlakat 3 kunlik motamga kirdi. Sentyabr. Rossiya prezidenti Vladimir Putin Islom Karimovni xotirlash uchun katta 20likning Xitoy yig'inidan qaytayotib Samarqandda to'xtab o'tdi. Samarqandda bosh vazir Shavkat Mirziyoyev hamrohligida Islom Karimov qabriga gul qo'ygan Putin Rossiya bundan buyon ham O'zbekiston bilan birga bo'ladi deya bayonot berdi. Shavkat Mirziyoyev bunga javoban sizning bugungi tashrifingiz ham munosabatlar darajasidan darak va buning uchun biz minnatdormiz. Biz Rossiya Federatsiyasi bilan tashqi aloqalarda to'laqonli strategik sheriklikka egamiz va biz siz va Islom Karimov uzoq yillar davomida bunyod etib kelgan ko'prikni mustahkamlashda davom etamiz, dedi jumladan. Gul qo'yish marosimidan so'ng Rossiya rahbari Samarqanddagi forumlar saroyida Islom Karimovning bevasi Tatyana Karimova va qizi Lola Karimovalar bilan uchrashdi. Ularga ta'ziya bildirdi. Sentyabr. O'zbekiston Respublikasi prezidenti vazifasini vaqtincha bajarish vakolati O'zbekiston bosh vaziri Shavkat Mirziyoyevga yuklandi. Bunday qaror O'zbekiston Oliy Majlisi Qonunchilik palatasi va Senati kengashining 8-sentyabr kungi qo'shma yig'ilishida olindi. O'zbekiston Konstitutsiyasining 96-moddasi prezident o'z vazifalarini bajara olmay qolgan holatda muvaqqat prezidentlikni Oliy Majlis Senati raisiga yuklatishni ko'zda tutadi. Shu bois Karimov o'limidan so'ng Senat raisi Nig'matullo Yo'ldoshevning 3 oyga prezidentlik kursisiga o'tirishi kutilgan edi. Ammo Nig'matullo Yo'ldoshev kutilmaganda 8-sentyabr kuni O'zbekiston Konstitutsiyasi tomonidan o'z zimmasiga yuklatilgan bu vakolatlardan voz kechdi. Men mehnat faoliyatim davomida asosan prokuratura va adliya organlarida ishlaganman. Biroq davlat hokimiyati va boshqaruvning boshqa idoralardagi rahbarlik lavozimlarida yetarli tajribaga ega emasman. 1.5 yil mobaynida Senat raisi lavozimida orttirgan tajribam mamlakatning siyosiy, ijtimoiy va iqtisodiy rivojlanishiga, jamoat xavfsizligini ta'minlashga doir muhim masalalarni hal etish uchun yetarli emas deb o'ylayman. O'zbekiston Respublikasi prezidentining vazifalarini vaqtincha bajarib turish qanchalik katta mas'uliyat ekanligini to'liq va chuqur anglagan holda sizlardan bu vazifa va vakolatlarni bajarishni menga yuklamasliklaringizni iltimos qilaman.
Konstitutsiya zimmasiga yuklagan vakolatlardan voz kechgan Nig'matilla Yo'ldoshev ayni paytda bu vakolatlarni O'zbekiston bosh vaziri Shavkat Mirziyoyev zimmasiga topshirishni taklif qildi. O'tgan yillarda mamlakatimizda amalga oshirilgan yirik tadbirlar, dasturlar va boshqa loyihalarning ro'yobga chiqarilishida bevosita rahbarlik qilgan hamda o'zini mohir tashkilotchi sifatida namoyon etgan Shavkat Miromonovich butun xalqimiz o'rtasida samimiy hurmat qozondi. Shuningdek, u xorijiy davlatlar hukumatlari rahbarlari orasida ham katta obro'ga ega. Binobarin, prezidentning vazifa va vakolatlarini vaqtincha bajarishga Shavkat Miromonovich har tomonlama munosib deb hisoblayman. Nig'matilla Yo'ldoshevning bu taklifi Oliy Majlis Qonunchilik palatasi va Senati a'zolari tomonidan yakdillik bilan qabul qilindi va bu taklifni qo'llab-quvvatlovchilar uzun navbat bilan so'zga chiqishga kirishdilar. Ular orasida Islom Karimov vorislaridan biri sifatida ko'rilgan O'zbekiston bosh vazirining birinchi o'rinbosari Moliya vaziri Rustam Azimov ham bo'ldi. Hurmatli rais, hurmatli Senat a'zolari, hurmatli deputatlar. Bugun bir og'ir kunlarda turibmiz. Kuni kecha biz muhtaram yurtboshimizdan judo bo'ldik va bu butun xalqimizga juda katta og'ir musibat keltirdi. Shavkat Miromonovich ko'p fazilatlari bor, ko'p xislatlari bor, lekin birinchi o'sha ko'p fazilatlardan birinchi fazilatlar nima deb so'rasalaring, men o'ylaymanki, birinchi fazilatlarni vatanni sevish fazilati. Davlatni rahbari har bitta masalani bizni buni yurtboshimiz Islom Dug'aniyev o'rgatganlar. Bu masalani tegi yetib, keyin aniq qaror berish bu juda muhim va shu nuqtai nazardan Shavkat Miromonovich mana ko'p odamlar so'zga chiqdi. Qishloq xo'jalik bo'ladimi, fan bo'ladimi, sanoat bo'ladimi, ta'lim tizimi, tibbiyot tizimi har bitta sohani ichiga tagiga yetib, uni chuqur bilib, anglab o'zlarini yondashuvlarini belgilab keyin qaror beradilar. Uchinchisi bu ishchanlik. Hukumat a'zosi sifatida aytishim mumkin. Kechasi soat 2 da ham telefon qildilar, topshiriqlar berib. Ertalab biz ishga kelganda savollar bo'ladi. Ular beringlar deb so'raganimizda, "Yo" dedi, soat 6 dan ertalab uje selektor o'tkazyapti. 2 da kechasi topshiriq, ertalab 6 dan uje qishloq xo'jalik yoki boshqa masalalar bo'yicha selektor o'tkazadilar. Bu naqangi ishchanlikni menimcha kamdan kam nafaqat bizni davlatimiz, dunyoda ham ko'rish mumkin. Rustam Azimov va O'zbekiston boshqa rasmiylarining bu kabi maqtovli chiqishlaridan so'ng O'zbekiston Oliy Majlisi ikkala palatasining qo'shma yig'ini qatnashchilari 8-sentyabr kuni O'zbekiston hukumatini 2003-yildan buyon boshqarib kelgan 59 yashar Shavkat Mirziyoyevga mamlakat prezidentini vazifasini bajarish vakolatlarini taqdim etdi. Bosh vazir Shavkat Mirziyoyev Oliy Majlis ikkala palatasi qo'shma majlisi tomonidan o'ziga yuklatilgan prezident vakolatlarini ushbu majlisda qabul qilib oldi va O'zbekistonni boshqarishda o'zi ota deb atagani Islom Karimov boshlagan yo'ldan davom etajagini va'da qildi. Menga bildirilgan yuksak ishonch uchun sizlarga chin dildan o'z minnatdorchiligimni bildirishga ruxsat bergaysizlar. O'zbekiston Respublikasi prezidenti sayloviga qadar bo'lgan muddatda mening zimmamga nihoyatda murakkab va o'ta mas'uliyatli vazifa yuklanganini har tomonlama chuqur his qilib turibman. O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti, buyuk yo'lboshchimiz qadrli Islom Abdug'aniyevich Karimov tomonidan ishlab chiqilgan va chorak asr mobaynida samarali amalga oshirib kelingan davlatimizning siyosiy, ijtimoiy, iqtisodiy sohalardagi hamda demokratik islohotlarning joriy etish borasidagi ishchil mustaqil taraqqiyot yo'lini davom ettirishni shu davrda o'zimning eng asosiy vazifam deb bilaman. Sentyabr. 4-dekabr kuni O'zbekiston prezidentligi uchun navbatdan tashqari saylovlar o'tkaziladi deb xabar tarqatdi Markaziy saylov komissiyasi matbuot xizmati. Müzik.
16-17 sentyabr. 16 sentyabr kuni O'zbekistondagi O'zlidep partiyasi mamlakat muvaqqat prezidenti Shavkat Mirziyoyev nomzodini prezidentlikka taqdim etdi. Toshkentda O'zbekiston Xalq Demokratik partiyasi markaziy kengashining 17 sentyabr kuni bo'lib o'tgan yig'inida partiya rahbari Xotanjon Ketmonovni O'zbekiston prezidentligiga nomzod sifatida ko'rsatdi. Milliy tiklanish partiyasi prezident sayloviga o'z lideri Sarvar Otamurodovni nomzod o'laroq e'lon qildi. Adolat Sotsialistik Demokratik Partiyasi ham shu kuni o'tkazilgan yig'inida partiya rahbari Narimon Umarovni prezidentlikka nomzod qilib ko'rsatishga qaror qildi. O'zbekiston siyosiy hayotida mustaqillikning 25 yili davomida ilk bor rasman post Karimov davri boshlandi. Ozodlikning 2016 yil sarhisobiga bag'ishlangan maxsus dasturlarining Islom Karimov o'limi va undan qolgan O'zbekiston mavzuidagi birinchi qismi bilan tanishdingiz. Ozodlikda qoling.